To'ying ekan eshitib qoldim. Alamimdan Zaporojga oldim. Bunga qo'yib zaksga bordim, afsus to'ying kuni talpada qoldim. To'yda meni otang ushladi. Basharamga rosa mushladi. Hammasini akang boshladi, to'ying kuni talpada qoldim. Og'zi burnim qip qizil qon. Endi bildim shirin ekan jon. Qarindoshlaring urdilar yomon, to'ying kuni talpada qoldi. Pochchang kelib bir tepib ketdi, shu tepganda jahlinib ketdi. Qochay desam chalib yiqitdi, to'ying kuni talpada qoldi. Kimdir urgan, yana kim tepgan, xotin qizlar so'kkani so'kkan, bir men bo'ldim qonlarni yutgan, to'ying kuni talpada qoldim. Teng emasdi kuchlar kuch bilan. Hamma meni ursa mush bilan, singling esa soldi g'ish bilan, to'ying kuni talpada qoldim. Urushadi battardan battar, jarohatlar yanada ortar, opang kelib sochimdan tortar, to'ying kuni talpada qoldim. O'lganim yo'q, tirikman mana, qayga borsam to'y tantana o'tib ketdi o'sha kulfatlar, har qadamda do'st ulfatlar, aytib qo'ygin tog'angga, xolangga, o'sha ammangga, ko'rsatib qo'yaman hali hammangga, to'ying kuni talpada qoldim. Bu endi yaxshi ko'rgan qizim to'yiga borgan yigit-da bu endi. Talpada qolib ketgan ekan. Qarsak bo'ladi, shu yerda sinardi. Vale deb qo'y. Odamzod talpada qolsa ham o'ziga qarsak chalib yuradi-da. Boyagi bir qizcha erga tegamay yurgan ekanda. Erga tegamanmi deb polvon yoniga ketdi-da. Bu dunyoda har odam nasibasini yeydilar. Folga ishonma, ammo folsiz yurma deydilar. Bir folbinning yoniga kelibdi bir janona, ichidagi dardlarini aytibdi u pinhona. Aytib bering qismatim, meni nelar kutyapti? Nega yerga tegmasdan yoshim o'tib ketyapti? Turmushga chiqsam deyman, sochimga tushmasdan qirov yoki baxt yo'llarimni bog'lab qo'yganmi birov? Folbin ayol qo'liga olib uni qo'llarin turli duolar bilan ochibdi baxt yo'llari. Bo'ldi endi ketaver. Sen ham yerga tegasan. Va'da beraman senga 5 ta farzand tug'asan. Bu gaplardan janona xursand bo'lib ketibdi. Suyunganidan folbinga 10 ming hadya etdi. Shunday qilib oradan yillar o'tib galma-gal yana folbin yoniga qaytib kelibdi go'zal. Bir paytlar siz menga bir va'da bergandingiz. Yerga tegib 5 farzand tug'asan degandingiz. Shunday degan edim. Seni qilib xotirjam. Nima bo'ldi? Jonidan tug'madingmi hali ham? Yo 5 ta tug'dim, 5 bolaga egaman. Lekin ayting opajon, qachon yerga tegaman?